Maktab o'quvchisi, bitiruvchi bu bola выпускнойga kelishgan. Veronaga kelgan odamlar biladi, bitta tualetimiz bor. Tualetga meni qizni kirgizib yubordi. Bitta qizni tualetga kirgizib yuborib, bu aqlli boshqa xonaga burilgan bo'lib oldi-da. Vaqt o'tkazib sekin orqasidan kirib ketar ekan. Shu bilan bu bola shu yarim soatdan ko'p 15:08 da kirib ketgan. Eshikni ochib chiqib ketar ekanda, aka odam bor deb yurib olgan. Orqasidan 2 minutdan keyin mana qiz chiqqan. Ana qiz ham chiqib ketdi. Bu holatga o'zingizlar nima deysizlar? Nima qilish kerak bunaqa odamlarni? Yaxshilikcha chaqirdim, kelmadi.